Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling, bizda tezkor xabar. Fabio Cannavaro nimalar dedi va shu haqda batafsil. O'zbekiston MTJ bosh murabbiyi Fabio Cannavaro Jahon chempionati 2026 ikkinchi turdan o'rin olgan Portugaliyaga qarshi uchrashuvdan oldingi matbuot anjumanida ishtirok etdi. Raqibimiz Jahon chempionatidagi eng kuchli jamoalardan biri hisoblanadi. Agar Portugaliya jamoasini tahlil qilib ko'rsangiz, ularning qanotlarida juda kuchli futbolchilar bor. Dunyoning eng yaxshi yarim himoya chiziqlaridan biriga ega. Shuningdek, futbol tarixidagi eng yaxshi hujumchi ham shu jamoada o'ynaydi. Biz Jahon chempionatidamiz. Jamoa sifatida harakat va mehnat qilishimiz zarur, chunki ijobiy natija bilan maydonni tark etishning yagona yo'li shu. Biz Portugaliyaning futbol falsafasini o'rganishga harakat qildik. Ular doim to'p nazorat orqali o'yinni boshqarishni yoqtiradi. Shuningdek, uchrashuvni juda faol boshlashga intilishlarini ham bilamiz. Chunki imkon qadar tezroq o'yinni o'z foydasiga burishni, himoyani yorib o'tishni istashadi. Shundan kelib chiqib, biz ham bunga tayyorgarlik ko'rdik deb o'ylayman. O'z rejamiz va strategiyamiz bor va maydonda aynan o'z o'yinimizni namoyish etishga harakat qilamiz. Futbol shunday o'yin. Biz juda kuchli jamoaga qarshi maydonga tushayotganimizni bilamiz. Ammo avval ham aytganimdek, biz bundan qo'rqmaymiz. Qo'limizdan kelgan eng yaxshi o'yinni ko'rsatishga va uchrashuv oxirigacha kurashishga harakat qilamiz. Avval ham aytganimdek, biz faqat Krishtianuga qarshi o'ynamaymiz. U futbol tarixidagi eng buyuk futbolchilardan biri. Biroq Portugaliya faqat Ronaldodan iborat emas. Ularning asosiy tarkibida ham, zaxirasida ham juda ko'p yuqori saviyali futbolchilar bor. Shunga qaramay, jarima maydonida Ronaldoni bir lahzaga ham e'tiborsiz qoldirib bo'lmaydi. U standart vaziyatlarda ham, o'yin davomida ham istalgan payt gol urishga qodir. Shu bois butun o'yin davomida maksimal darajada diqqatli bo'lishimiz kerak. Jamoaga kelganimizdan buyon asosiy e'tibor futbolchilarning jismoniy holatini yaxshilashga qaratildi. Ayrim futbolchilar turli chempionatlarda o'ynagan, ba'zilarda esa ma'lum muammolar mavjud edi. Shunga qaramay, so'nggi o'yin davomida futbolchilarning holati yaxshi ekanini ko'rdim. Jamoa uchrashuvni yuqori tempda yakunladi va barcha o'zini yaxshi his qildi. Albatta, statistikalarni tahlil qilish oson emas. Masalan, to'pning harakat tezligiga qarasangiz, futbolchilarning texnik mahorati qanchalik yuqori ekanini tushunishingiz mumkin. Men faqat jismoniy ko'rsatkichlarga qarashni yoqtirmayman, chunki yakunda eng muhimi to'pni qanday nazorat qilishingiz, qanday uzatishingiz va uni qanchalik kam yo'qotishingizdir. Menimcha, agar siz o'yin davomida to'pni 20 marta yo'qotsangiz, uni qaytarib olish uchun 20 marta yugurishingizga to'g'ri keladi. Bu esa juda muhim omil. Portugaliyaning statistikasi esa albatta ko'p jihatlar bo'yicha yuqori darajada. Biz buni bilamiz va tahlil qilib chiqdik. Shu bilan birga biz maydonda tartibsiz ravishda har tomonga yugurib yurishimiz kerak emas. Masala ko'p yugurishda emas, to'g'ri yugurishda. To'pni yo'qotmaslik va uni qayerda qaytarib olishni bilish muhim, dedi Fabio Cannavaro matbuot anjumani davomida. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Siz bilgan va bo'lmagan xabarlar hali oldinda.